bismillahi rohmanir rohim alhamdulillah vassalotu vassalamu ala rasulilloh va ala alihi va vaa assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh bugun savol javoblar bo'ladi inshaalloh juda -kob ko'p cho'zmoqchi emasman savollardan biri sahobalar e, ichida faqihlar ularning faqih bo'lishliklaridagi sabablar e, nima uchun sahobalarning soni ko'pu oz kishi fatvo uchun ilm uchun ajrab chiqqan shular to'g'risida ba'zi mulohazalarni gaplashamiz va ilmni shunga o'xshagan monopoliya lug'ati ostida ma'lum bir odamlarga cheklash chegaralash joizmi islom nomidan qur'on hammamizni oldimizda turibdi hadis hammamizning oldimizda turibdi bulardan olib gaplashib to'g'ridan to'g'ri islomimizni tushunib ketaversak bo'lmaydimi degan savollarni bergan rustam degan ukamiz o'n to'qqiz yoshlik bola ekan va bu tabiiyki bu ba'zi bugungi zamonamizda e, o'sha bir joylarga o'tirib olib din nomidan e, odamlarni ko'zini sham g'alat qilib aslida siyosiy maqsadlarini e, o'rtada ro'kach qilib o'tirgan odamlardan ham bu masalalarni so'raganligini aytyapti va ulardan qoniqarli javob olmaganligini aytyapti avvalo mana shunga o'xshagan yosh ukalarimiz o'n to'qqiz yigirma yigirma besh o'ttiz yoshga borib bormay din shariat asoslarini o'rganar ekan shoshilmasliklarini tezda xulosaga o'tib ketmaslarini har ishni o'z egasidan surishtirish har bir ishning o'zini usuli ekanligini esdan chiqarmaslarini iltimos qilaman chunki bu din e, boshqa sohalardan ko'ra nozikroq bir insonning o'ta nozik deylik ko'zi yoki yuragida muammo bo'lib qoldi nima qiladi to'g'ridan to'g'ri mahallasidagi poliklinikaga chiqib yuragimni operatsiya qil demaydiyu izlanadi surishtiradi u ekstrenniy bo'lmasa albatta surishtiradi o'rganadi odam tanish bilishlarini o'rtaga qo'yadi bu kasal bilan kasallangan odamlardan maslahat oladi qayoqqa ekan deydi akfa ma'qulmi hindistonga boraymikin deydi yo germaniya ma'qulmi amerikami deydi xullas o'zining manfaati to'g'risida ketyapti jonining xatari to'g'risida ketyapti eng en yaxshi mutaxassisni izlaydi xohlagan odam e, ya'ni o'qigan o'qimagan tushungan tushunmagan odamning operatsiya stoliga yotib ko'zimni operatsiya qiling demaydi nimaga xatar bor bitta qo'lda e, xato ketsa ko'zi ko'r bo'ladi umrbod yuragida bitta tomirni noto'g'ri kessa o'ladi hayoti ketadi olad, olad. buni biladi naqadar qiyin bo'lsada albatta operatsiya stoliga yotish kerak bo'lsa yotadi lekin o'sha operatsiya qiladigan odamning eng ustasini qidiradi hattoki gaplashayotganda aytadiki garantiya bormi deydi doktorlar ham aytadiki ha He, garantiya hech kim bermaydi olloh biladi de deydi mana shu oddiy tibbiy sohada bu ham oddiy emas lekin tibbiy sohada biz o'zimizga manfaatni naqadar baland foizlarga chiqarishga uringanimizdek din masalasi bu tibbiyotdan nozikroq din masalasida bilmagan odamdan fatvo so'rash ko'zini operatsiya qildirish uchun qossobning to'nkasiga yotishi bilan bir xil qassobiga borib turib to'nkaga kallani qo'yib ko'zim og'riyapti operatsiya qil deyish bilan bir xil xatari lekin xatarning ko'lami og'irroq dinda adashsa uning oqibati og'ir bo'ladi nima uchun ilmni mana shunaqangi monopoliya qilishga ehtiyoj bor degan savolga javob beryapmiz ha ehtiyoj bor masalan biz huquq masalasida advokatlarga muhtojmizmi muhtojmiz mana man degan odam agar huquq sohasini o'qimagan bo'lsa unga tuhmat qilib ishi sudga oshib ketsa albatta bir advokatni qidiradi hattoki sud tomonidan unga advokat taqdim qilinadi chunki huquqiy himoyasi uchun unga ilmli odam kerak tibbiyotda doktorlarga muhtojmizmi muhtojmiz nimaga doktorlar tibbiy ilmlarni monopoliya qilib olgan deyilmaydi to'g'ri qabul qilinadi nimaga chunki to'g'risi shu tibbiy sohada o'n besh yil yigirma yil o'qib yuz ikki yuztalab operatsiyalarni qilib shu tajribaga ega bo'lganligi uchun unga joningizni topshirasiz omonat berasiz mana deysiz dinda ham din masalasida ham ahli ilmlarga omonat topshiriladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ve vafotlaridan keyin hadrati abu bakr siddiq roziyallohu anhuni xilofotga saylashayotgan paytida saylanganlaridan keyin birinchi e'tiroflardan bittasi aytishganki payg'ambar alayhissalotu vassalom bemor bo'lib qolganlarida namozga namozga hazrati abu bakr siddiqni o'tqizganlar aytinglar oysha onamizga aytganlar aytinglar namozni o'qib bersin abu bakr deganlar shunda oysha onamiz aytganlarki meni otam ko'ngli bo'shroq namozga o'tsa yig'laboradi o'qib berolmaydi deganda ayollar sizlar yusufning boshiga ancha narsa solgansizlar ya'ni aytinglar deb biroz o'rta gap bo'ladi va o'tadilar mana shuni misol qilib ulamolar va sahobalar aytadiki dinimizni abu bakrga topshirdik payg'ambar alayhissalotu vassalomni buyruqlari bilan dunyo ishlarimizni endi topshirishimiz baqadr avlo deydilar mana shu hadislar mana shu masalalarning fiqhini keltirgan masalan sira degan alohida ilm bor tarixdan fiqh olish tushuncha ishtihod olish o'sha tarixdagi bo'lgan hodisalarga ko'ra biz to'g'ri xulosani chiqarib bugungi masalalarni yechishimiz bu fiq bu demak e, din masalasini ham omonat topshiriladi kimga ulamolarga mana shu shakllanib kelish ilmni ulamolarga murojaat qilish ulamolarni qur'oni karimning istilohi bilan aytganda ulul amirlar safiga e, qo'yish ularni e'tiborli hurmat qilish payg'ambarlarning merosxo'ri deb bilish payg'ambar alayhissalotu vassalomning meroslari faqat ilm ekanligini e'tirof qilish bular barchasi ahli sunna val jamoaning aqida matnlarida alohida alohida ta'kidlangan va aytilganki imomlikka ya'ni loyiq bo'lgan odam eng birinchi ilmi bo'lsin deyilgan eng birinchi asl shart ilmli bo'lsin deyilgan ilmli bo'lgandan agar teng bo'lib qolsa keyin uni qiroati qaysi biri go'zalligi keyin solishtirilgan bu ham teng bo'lib qolsa keyin yoshi solishtirilgan yoshit keksarog'i bu ham teng bo'lib qolsa keyin taqvo amal keyin to'rtinchi beshinchi o'rinda kelgan bugun bugun siz bilan biz birodarlar ilmga qarshi muqobil qo'yish uchun ba'zi o'sha ahli ilmlar ularning ahli bidat toifa ekanligini fosh qilib qo'yganligi ge uchun ular o'zlarining oldida haqiqiy to'siq sifatida ilm sohiblarini ko'rganligi ge uchun birinchi o'rinda ilmni obro'sizlantirishga urinib amalni birinchiga chiqarishlikka harakat qilishyapti hech bitta ahli ilm amal kerak emas demaydi albatta amal kerak lekin birinchi ilm kerak nimaga ilm zohirda odamlarga halol va haromni ajratib beradigan tarozi amalchi desa amal zohirda siz uni noto'g'ri deb o'ylashingiz mumkin aslini olganda to'g'ri bo'lishi mumkin qur'onda dalil bor bunga alloh subhana va taolo o'g'rini qo'lini kesishlik alloh subhanau va taolo zinokorni toshbo'ron qilishlik kabi hadlarni ijrosida jamoat yig'ishlikni aytadi va aytadiki deydi ollohning diniga amal qilish ollohning dinini haddini qoyim qilishlikda sizni e, mehribonchilik tutmasin deydi bu nima degani ajoyib bitta bir hikmat bor masalan deylik bir odam bir odamga jazo beryapti odatda insonning tabiatida jazoga qolgan odamga rahmdillik uyg'onadi u jazoga qolgan odam bugun facebookka chiqib olib ikki marta yig'lab bersa odamlar aytadiki ha bu deydi bechora ekan deydi uni tarafini olishadi u tuhmat bo'xton boshqa odamni ustiga ag'dariladi vaholanki u siz bilan bizni ko'zimizda shu u jazo olyapti u shunga loyiq ish qildi shunga loyiq jazoni qasosini olyapti balki faqat siz u qasos olinayotgan paytida uni ko'ryapsiz u qasos olinayotgan odam o'zi qilgan ishini hali ko'rganingiz yo'q mana shu jihatdan aytiladiki ilm nisbiy amal nisbiy ilm sizga halol haromni ko'rsatib beradi shuning uchun ilm muqaddam turadi va ilmda o'ziga xos shartlar qo'yiladi voy desa ham dod desa ham qo'yiladi mana abu ali abdullayev degan bitta trol kelib olib soqol deyapti bularda bularda o'zi bashara yo'q soqoldan boshqa gapi yo'q nimaga ilmni eshitmaslik uchun bu ishni qiladi bular ilmni eshitsa bularning qilayotgan ishlari mutlaqo shariatga zid ekanligini oshkor qilib beradigan narsa ilm bu soqol emas soqol sunnat amallardan ixtilofi bor ba'zilar vojib deydi ba'zilar sunnat deydi lekin soqol insonni ajratib bermaydi soqoliga qarab ha mana mana shu odam haqiqiy haq bilan botilni ajratib berdi deyolmaysiz baraxmallarni ham soqoli bo'ladi demak ilmni obro'sizlantirish uchun qilinayotgan urinishlar orqasida adashgan toifalarning siyosiy makrlari yotadi biz ilmni ahamiyatini sahobalar mavzusiga o'tganda ham keltiramiz buni ilmning ahamiyatini xuddi jonimizni bir doktorga topshirayotganimizda doktorlik ilmining ahamiyati naqadar xassos e, ekanligini bilish bilan tushunishimiz kerak ha ilm o'ta kerak narsa o'ta muhim narsa ilmsiz bo'lmaydi ba'zilar shu ilmga bo'lgan toqatsizligini ilmning qarshisida o'zining jinoyatlari e, amalga oshmasligini bilgani uchun bularning ahli bid'at ekanligiga faqat va faqat ilm to'sqinlik qilib turganligini bilganligi uchun turli xil bahonalarni o'ylab topishgan nima deydi bir, birinchi oldin amal qilsin deydi san qayedan bilasan kim qanaqa amal qilayotganini sahih buxoriyda bir fohisha xotinni alloh va taolo qissasini e, keltirtiradi payg'ambar alayhissalotu vassalomga bu vahiy orqali aytilgan hadis bu fohisha ayol uni siz ham ko'rgansiz fohisha deysiz mahallasi ko'rgan fohisha uni hamma taniydi fohisha ayol u buzuq ayol lekin jannatga kirdi odamlar hayron bo'ldi mahalladagilar hayron bo'ldi amal qilish kerak amal soqolni qo'yib olgan abdualilar hayron bo'ldi bular hisob topshirolmay o'tiribdi ahli bidat bo'lganiga haligi fohisha ayol jannatga kirib ketyapti nimaga bu kirib ketyapti desa alloh taolo ko'rsatadi bu ayol bu ayol san fohisha deb ko'rgansan lekin bu ayol bir kuni cho'lda ketayotganda qattiq chanqadi chanqaganda bir quduqni oldiga keldi quduqni ichiga tushib juda qiyin qo'llari shilindi rosa anaqa bo'ldi qiynalib tushib suvni ichib o'ziga keldida rohatlanib chiqdi qaytadan chiqib yana ozgina yurganidi qarasa bir it yotibdi tuproq yalab yotibdi suvsizlikdan chanqab o'lar holga kelgan haligi ayol aytdiki bechora man chanqagani singari chanqabdi bu ham bu ham bir ollohni maxluqi man bunga o'sha suvdan olib kelib ichray dedi yana o'sha qiyinchilik şey, bilan suvga tushdi har yidi shilindi chiqib e, oyog'idagi e, e, kavushiga suvni to'ldirib olib chiqib itga berdi va u itga berar ekan bu ollohning maxluqi degan edi atrofida kimdir uni maqtashini kimdir unga e, o ajoyib ekan qilgan amaling ajoyib bo'pti de deyish uchun qilmagan edi amal qildi alloh taolo uning qolgan amallarini gunohlarini hammasini kechib yubordi olloh kechi yuborsa hech kimga javob bermaydi haqqi bor ya'ni siz yomon ko'rayotgan siz uni amalsiz deb aytayotgan odamingizni ertaga sizdan baland qilib qo'yishi mumkin shuning uchun keskin bir shaxsiyat to'g'risida gapirib bo'lmaydi fikrlar amallar e'tiqodlar to'g'risida xato bo'lsa gapiriladi yana ba'zi fikrlari bor buni amal qilmaysiz amal qilmasa ilm foydasi yo'q nimaga chunki sanda ilm yo'qda o'shaning uchun amal deb turib olgansan o'zi amal ham yo'q o'zi alloh taolo qur'onni iqro dedi o'qing dedi birinchi oyati u ham buyruqmidi buyruq edi o'qish ham amal hisoblanadi o'qish u ham amalu o'qimagan odam ham amal qilmayotgan odam bo'ladi boshqa bir oyatda alloh taolo vaalam annahu la ilaha illahu dedi biling dedi bilishga buyurdi ollohning yagona ekanligini bilish ya'ni ilm ya'ni ilmga buyruq uni farzligini bildiradi demak ilm o'qish namoz o'qish amal soqol qo'yish amal hijob o'rash amal bo'lgani singari ilm o'qish ham amal ilm o'qimagan ham amalni tark qilayotgan bo'ladi yana ba'zilar aytadiki shaytonda ham ilm bo'lgan deydi man shu gapni gapirganlarga qancha gapirdim voy shaytonda ilm bo'lgandir lekin shaytonning ilmi odam alayhissalotu vassalomning ilmichalik bo'lmagan ilm masalasida odam bilan shayton alayhi la'naning o'rtasida odamning ilmiy jihatdan fazilati ustun bo'lgan shayton o'shani uchun hasad qilgan shaytonning odamga hasadini ostida ilm turadi shayton ilmli bo'lgan deb ilmni kamsitmoqchi bo'lgan odamlar xato qilyapsizlar ilm kamsitiladigan ya'ni fazilat emas ilm har doim najot kemasi bo'lgan ilmsiz dunyoda hech bitta narsaning yechimini topolmaysiz alloh taolo qur'onda odam alayhissalotu vassalomning yaratilish qissasini aytganda farishtalar aytdiki bu odamni nima qilasan yaratib bular buzg'unchilik fasod har xil ishni qiladi seni ibodat sanga muqaddas seni taqdis qilish uchun biz yetamizku deyishdi deganda olloh taolo inilam la ta dedi sizlar bilmaganni bilaman man dedi keyin o'sha oyatni davomida de, qarang jumlalarni qarang alloh taolo aytadiki audu bilahi min shaytonir rojim allama asmaa kullaha Alloh odamga barcha ismlarni ta'lim berdi ilmli qildi odamni ilmli qildi alloh taolo amalli qilmadi odamni ilmli qilib qo'ydi odam alayhissalotu vassalom barcha ismlarni yod oldi ismlar haqida sizga bir hikmatli e, gaplarni ham gapiray biz dunyoda har bir narsani ismi bilan taniymiz ismi yok narsanı tanımayız. Beni sevgili mob gelişipti. Bismillah. Alhamdulillah. Dünyalar varmış dedi Türkler. Acaba bir narsanı içse yok ki Hmm. odam alayhissalotu vassalomga birinchi alloh taolo yaratganda ilm o'rgatdi allama adama adamas va allama adamal am hamma narsani ismini o'rgatdi alloh taolo ala. odam alayhissalom yaralgan zahotlari u kishiga ruh puflangan zahoti inson loy jasadning ichiga ollohning o'zidan bo'lgan ruh kirgandan keyin odam alayhissalom hamma narsani bildilar keyin alloh taolo farishtalarga u odamni fazilatini ko'rsatish uchun aytdiki mana bularni ismlarini qani aytib beringlarchi dedi farishtalar nima dedi la illa ma hakim. ey parvardigoro sizni poklab yod qilamiz seni poklab yod qilamiz san o'rgatmagan san ta'lim bergan narsani biz bilmaymiz deyishdi işte. shunda alloh taolo ala odam alayhissalomga farishtalardan ustun ekanligini ko'rsatish uchun bu shayton ham ilmli bo'lgan degan odamlarning gaplari havoyu nafslariga ergashayotgan gap ekanligini isbotlash uchun keltiryapman buni bismillah odam alayhissalomga alloh taolo aytdiki bularni ismini aytib ber dedi odam alayhissalom biz to qiyomatgacha nom qo'yib bilishimiz mumkin bo'lgan hamma narsani ismini aytib berdilar biz hozir yangi nomlar chiqyaptiyu bularni ham hammasini nomi bilan taniymiz nomsiz hech narsa yo'q e'tibor bering atrofingizga nomsiz bo'lsa u noma'lum bo'lib qoladi nomi bor hamma narsani nomi bo'lsa taniladi farishtalar lol qoldi va bu lol qolishligi bilan to'xtagani yo'q ha azozil ismli jinlardan bo'lgan keyinchalik shayton alayhi alayhilaanaga aylangan o'sha maxluq farishtalar ichida edi u amal bilan ko'tarilgan edi amaliga g'urur mag'rurlik bilan ko'tarilgan edi mana man soqol qo'yganman seni soqoling yo'q degan mag'rurlik bor edi shaytonda yer yuzida shayton ilmli bo'lgan deyapsizlaru o'sha gapni davomini ham o'qinglar isroillotda kelgan lekin o'sha gapda shaytonning amalda ham o'zining tengdoshi yo'qligini ko'rsatgan u yer yuzida shayton sajda qilmagan bo'lak qolmagan yer yuzida shayton har bitta e, parchaga sajda qilib chiqqan o'sha sajda ibodat bilan daraja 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 olib farishtalarni orasiga ko'tarilgan alloh taolo farishtalarga deganda mana bularni ismlarini aytib beringlar manga deganda farishtalarni ichida shayton ham bor edi u paytda azozil edi u farishtalarga dars bergan ekan yo'q farishtalarga dars bergan bo'lishi mumkin odam bilan taqqoslaganda shaytonning ilmi yo'q edi odamchalik emas edi ilmi va alloh taolo ular ojiz qolganligidan keyin aytdiki endi dedi Us li adam dedi odamga sajda qilinglar dedi nimaga sajda qildirdi ilm ya'ni ilmiy asosda odamning qur'on oyatlarining dalili bu qur'on oyatlarining daliliga ko'ra odam ilmli edi shaytondan eng kamida shaytondan ilmli edi farishtalardan ham ilmli edi odamning odam bo'lishligi farishtalar unga ta'zim sajdasini qilishlikka majburlangani ilm yuzasidan edi odam endi yaraldi nima amal qiladi hech narsa amal qilmagan edi u yaralgan zahoti bir marta aksi urgan alhamdulillah degan shu hamma sajda qildi farishtalarning hammasi sajda qildi illa iblis faqat faqat iblis sajda qilmadi iblis nimaga sajda qilmadi iblis odamning ilmiga fazliga hasad qildi shayton ham olim bo'lgan degan gapni gapirayotganlarning hammasini gap ma'nosi va unga yuqorida bo'lgan gapning javobidagi e, ma'no oqimiga yaxshilab eh, e'tibor qilingda ilmni tan olgisi kelmagani uchun aytadi bu gapni shaytonning odamdan ilmsiz ekanligini boshqa oyatlarda ham alloh subhanava taolo bizga xabarini bergan ilk qiyos qilgan maxluq qiyos qiyosga birinchi bo'lib murojaat qilgan maxluq shayton bo'ladi soddaroq qilib aytaymi sizlarga kulib kulomasdan turinglar ilk demakiya tariqati shaytonniki ilk gapni demakni shayton boshlagan iblisu ma manaaka bima ikki qo'lim bilan yaratganim odamga nima uchun sajda qilmading ey shayton dedi alloh taolo ey iblis dedi wi fini o'chirib qo'yinglar nimaga sajda qilmading man ikki qo'lim bilan yaratganim bu ikki qo'l masalasi man bugun darsimiz edi o'zi kech qolib ketdik qo'l masalasiga o'tamiz hashaviylar bilan ahli sunnaning o'rtasidagi farq mujassimalar bilan maturidiy aqidasi or, o'rtasidagi farqni u e, biaaubiyada kalimasiga to'xtalamiz man bu joyda ma'nosini aytyapman alloh taolo uni mukarram sifatida aytyapti o'zim yaratdim degani bu man yaratdim axir nimaga sajda qilmading deganda de, shayton nima dedi ana xoyrun minhu dedi man dedi odamdan yaxshiroqmanku qanaqa qilib unga sajda qilaman dedi nimaga yaxshiroqsan chunki dedi chunki xolaqtan va xolaqutahu min tin meni dedi olovdan yaratding uni loydan yaratding demak man undan yaxshimanda dedi mana demakiya tariqatining birinchi imomi shayton bo'ladi sizga oyat kelib turibdi hadis kelib turibdi demak deb o'zingizni kallangizda gap gapirib ketaverishingiz gap, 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 shaytondan sizni farqi yo'q qilib qo'yadi shayton qiyosni o'sha joyda qildi demakki nima deyaptilar demak degan gapni orqasiga o'zining xulosasini o'rnatadigan toifani fikri bu ya'ni bular oyat va hadislarda ilmiy asosga ega emas odamlar bir oyatdan bir hadisdan gap gapirsangiz ha demak manaqa ekanda deb turaveradi nozirani uch kun muhlat berganimiz boru uch kun e, muhlat ichida dalil keltirish kerak bo'lgan e, bir ikki kun uch kun oldin u bilan orqasidan quvib yetib olib <laughs> bahs qilgan edik zoom degan programmada o besh soatga yaqin suhbat qilibmiz o'sha suhbatni ko'ringlar albatta man qo'ymaganim u unda farosat yo'q o'zining tupiklarga kirib qolganligini o'zini tamomiyla yu sharmison bo'lganligini man yutdim qaranglar deb <laughs> odamlarga tarqatib yuribdi o'sha demakiyalar bular demakiya tariqati de nima de deyapti manga aytyaptiki zino harommi deyapti man aytyapmanki zino harom desam demak buni dini zino haromligi to'g'risidagi oyat bilan kifoyalanish emas mandan zino harommi deb so'rayapti man harom deyapman ha demak o'zbekistonda falonchilar zinokor ekanda deyapti yoki o'zbekiston bu haromga fatvo bergan ekanda deyapti birinchi savolga ikkinchi xulosaning umuman aloqasi yo'q o'zi mutlaqo aloqasi yo'q ikkinchi savol birinchi savoldagi ilmiy javobning to'g'ri ekanligini qabul qil olmasdan kelib chiqqan demakkiya tariqatini xulosasi bu metodologiyasi shayton xuddi shunaqa qildi aytdiki minnar dedi meni o'tdan yaratding xolaqt uni loydan yaratding demak anau minhu dedi demak man undan yaxshiman dedi vaholanki bu demak shar'iy dalilga to'g'ri kelmas edi noto'g'ri edi manga savol beryapti demakiya tariqatining bugungi kundagi kalamushi şey. <laughs> aytyaptiki shayx muhammad sodiq muhammad yusuf hazratlarini man endi chiroyliroq qilib aytyapman u o'sha muhammad sodiqni kitobini o'qib ok bir kishi musulmonlarga shu kitobdan xulosa olib o'zicha hazratni kitobini bir kishi o'qib o'zicha xulosa olib bir musulmonga zulm qilsa shu kitob yozgan aybdor bo'ladiku demoqchi bo'ladimi deyapti ya'ni hani olmoqchimanda ya'ni hazratning kitobini bir kishi o'qib o'zicha xulosa qilib bir kishiga zulm qilsa hazrat yozgan kitob aybdor bo'larmish ya'ni hazrat aybdor bo'larmish shunaqami deyapti man aytdimki qur'onni o'qib bir kishi qur'onni o'qib adashib ketsa havorij bo'lsa qo'liga qurol olsa va musulmonlarga ya'ni hujum qilsa qur'on aybdor bo'ladimi desa demakiya tariqati nima deyapti hazratni kitobini qur'onga tenglayapti deyapti ya'ni fahm yo'q ilmiy usul yo'q metodologiya yo'q demakiyaga qurilgan demak hazratni kitobini deyapti qur'onga tenglayapti deyapti man aytyapman yo'q adashishlikni tenglayapman man kitobni emas san hazratniki kitobini o'qib adashgan odamga hazrat javobgar bo'lmaydimi ha hazratni kitobida xato bo'lishi mumkin o'zi aslida qur'onda xato yo'qku ha qur'onni o'qib adashsa qur'on xato bo'lmaydi adashgan xato qiladi gap shu endi ozgina o'tdi ko'p o'tgani yo'q ozgina o'tgandan keyin hazratga qilgan tuhmatinglarga javob berasizlarmi desam ha beramiz dedi qanaqa qilib javob berasan hazrat yo'qku desam endi qarang demakiyaning yangi usuli bu vaziyatga qarab uni o'zgartiryapti nima deyapti ha fir'avn ham o'lgan-ku deyapti endi o'ziga kerak bo'lgan paytida hazratni fir'avnga taqqoslayapti o'ziga kerak bo'lmagan paytida o'ziga kerak bo'lmagan paytda kitob ikkita kitobni to'g'ri taqqosini ya'ni kitobdan adashib ketganning taqqosini qabul qilmayapti mana bu yomon narsa shayton men nima demoqchiman shayton demakiya tariqatining asoschisi o'zi dalil turibdi alloh taolo buyurib turibdi ollohning buyrug'i muhokama qilinmaydi amonno va saddaqno deb itoat qilinadi tamom hozir bir kishi savol berib ketyapti abu nimadir degan troll bola yusuf davron qiyomatgacha muhlat berdi deyaptilar qiyomatgacha emas o'sha zahoti unga javobini berganmiz abu muhammad troll bo'lib olsam hech kim meni ko'rmaydi xohlagan gapni gapiraveraman deyish munofiqlarni sifati masalan yuzma yuz kelsangiz shu gapni gapira olasizmi menga yo'q qamatib olasan deydi men qamatanman bularni bularda siyosiy ong ham shunaqa seni qamatim nima qilaman man man ya'ni qo'limda qamoqxona bo'lmasa meni yoki umrimda kimnidir qamatmagan bo'lsam bu faqat loy otish xolos kelmaslikka bahona yusuf davronga javobini o'sha zahoti berganmiz hozirgacha bir qancha javoblarni ko'rsatib qo'ydik qiyomatgacha muhlat degan gap oson u yuz ellik foiz dalilim bor oson gap u oson gap u lekin dalil qani qani shariatda qani dalil yo'q shayton qiyosni noto'g'ri qilgan edi ana minhu dedi ya'ni olov loydan yaxshi dedi asli unaqa emas ilmiy nazariy jihatdan agar yaxshi taftijh chiqsangiz olov salbiy sifat loy ijobiy sifat bo'lib chiqadi nimaga loyga ekilgan urug' ko'karadi loyga ekilgan urug' ko'karadi olovga urug' tashasangiz kuyadi kul bo'ladi yo'qqa aylanadi loy asl hisoblanadi loy o'zi asl olov fara hisoblanadi sho'ba ya'ni bir narsa yonib yongandan chiqqan narsa ikkinchi e, ya'ni e, ikkinchi plandagi planda narsa birinchi plandagi narsa emas olov o'shaning uchun bu jihatdan lau ham olov loydan osonroq bo'ladi ya'ni afzalroq bo'ladi olovda yengiltaklik bor yengiltak olov bir joyda to'xtab turmaydi loyda sokinlik bor ulamolar buni bir qanchasini misol qilib keltirishgan bir qanchasini ya'ni shayton ilmli emas edi shuni bildirmoqchiman ya'ni ularning misollarini keltirdim bu birodarlar sizlar va bizlarga ilm bo'lsin shaytonning e, ilmli ekanligini gapirib musulmon ulamolarimizning gaplarini olmaslikka targ'ib qilayotganlar yaxshilab e'tibor qiling ahli bid'at bo'lib chiqadi nimaga ular mana shu uslub bilan o'zlarining bidatlariga koridor ochmoqchi bo'lishadi chunki ularni tupikka tiqib qo'ygan ulamolar qadimdan ham shu bundan keyin ham shu bo'ladi ulamolar bil ittifoq aytishadiki bu e, ilm ahli bidatni xalq ummat ichiga kirib kelishini oldini oladi qachon ummatning ichidan bir <laughs> ilm chekinsa bidat darrov o'rniga <laughs> kiradi o'shan uchun ahli bidat nimaga ahli ilmni yomon ko'radi <laughs> ko'ryapsizku <laughs> demakkiya tariqatini kalamushini hazratni haqorat qilayotgandagi ko'zidan chiqayotgan shaytoniy g'azabni ko'ryapsizmi ularni to'pikka tiqib qo'ygani uchun yomon ko'radi hazrat ularni shaxsini gapirmagan birodar deb gapirgan har turli gaplarni chiroyli ilmiy asosda aytganlar raddiya bermoqchi bo'lgan odam kitobiga raddiya beradi o'zini iflosdan olib iflosga solib go'ringdek to'ng'iz qopkur deb falon joyga borgan yuz ellik foiz dalilim bor deb yeydi mana uch kun muhlat hozir aylantirib yotibdi u aylantirib yotibdi har narsalarni u konstantin dumi de degani bordi boksyor taysonni shogirdini e, bit turganda yiqilib o'sha zahoti o'rnidan turaman deb oyoqlari ishlamay qolgan bu ham shunaqa bo'lyapti hozir darrov oyoqqa turibman deyo kaltak o'tkazmadim demoqchi bo'lyapti oyoqlari chalkashib ketyapti ha ilm birodarlar monopoliya deb aytilmaydi ha ilmni ulamolarga topshiriladi biz dinimizni ularga topshiramiz ulardan olamiz amalchi desa ahli sunnaning bil ittifoqi gapi bor hadis sharifga suyangan sahih hadis payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilarki kulli barrin va fajirin deydilar barrin degan kalimani bu ani ba'zi trollar masxara qilib yotibdi bar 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 insonga aytiladi har qanday e, yaxshi va yomon imomga iqtido qilinadi ya zabjuda zabjuda <laughs> mahmud mahmudko'ringlarda o'sha o'sha mahmud peshanasiga zabjuda deb yozib qo'ygan o'sha yerda tezda o'rnidan turmaslik kerak mahmud o'zi kechqurun jonli efir qilardi bugun u peshinda jonli efir qilib qilibyubordi ba'zi ko'rganlar aytyapti xuddi zabjуda bo'lib qoldi deyapti bir gapini boshlab oxiriga olmayapti oxiridagi gap boshqa bo'lib chiqyapti bir gapni erkak deb boshlab oxirida u tug'di deb tugatyapti mana <laughs> shunaqa udar o'tkazib yuborgandan keyin tezda turib manga hech narsa qilmadi deyishga uh, urinmaslik kerak yaxshi emas bu bu ani рукопашный boyni ham o'rgatadi shuni xotirjam bo'lish kerak sokin bo'lish kerak sekin u odamlarni ko'ziga <laughs> odobli ko'rinish oson ko'rinaveradi lekin asl udari o'tkazib yuborganda bilinadi she'r yozibdi bechora u she'r bor edi yusuf juma degan bir fosiq odam bor fosiq benamoz o'sha odam surishtiringlardi man yusuf jumaga o she'rlarga o'ziga yarasha raddyalarni berganman g'irt fosiq odam siyosatchi odam nima <laughs> deyaptilar boks ko'rmas ekanlar qarangda hizbit tahrir jamoasi vasilalarni halol deydida de. ular mo'tazila dedimku o'sha suhbatda ham aytganman mo'tazila bular ilmi yo'q o'zi cho'kib ketayotganda o'sha ilonga ham osilyapti yusuf jumadan najot kutadimi yusuf jumadan a <laughs> demak birodarlar ha ilm xos odamlarga qaytlanadi sahobalar hayotdan ko'raylik nabiy sallallohu alayhi vasallam davrlarida payg'ambar alayhisalotu vassalom sahobalardan ba'zilariga alohida ta'lim berardilar vahiy nozil bo'lib turibdi din tugallashib boryapti va sahobalardan ba'zilariga qur'onni ta'limini beryaptilar sahobalarning ba'zilariga e, qazo hukmni ta'lim beryaptilar ba'zilari merosdan ba'zilari fiqhdan duo qilganlarida ham shunga yarasha bo'lyapti ba'zilariga mutlaqo ilm yo'q masalan ilm talab qilmaydi keladi amal so'raydi yo allohni rasuli ho manga nima bor shariatdan deydi arobiy hadisi payg'ambar alayhissalom allohga shirk keltirmaysan yakka o'ziga ibodat qilasan yana bormi buni ustiga deydi desa kunda besh vaqt namoz o'qiysan yana bormi deydi arobiy ramazon ro'zasini tutasan haj qilasan zakot berasan deydilar yana bormi deganda payg'ambar alayhissalom yo'q shu deydilar o'shanda o'sha arobiy aytadiki ollohga qasamki shu buyurgan narsalaringizga biror narsa qo'shmayman ham buni kamaytirmayman ham deydi shunda payg'ambar alayhissalom najain sadoq deydilar agar to'g'ri gapirgan bo'lsa gapida sodiq tursa najot topdi shu deydilar unga oson birodarlar ilmiy maydonga kirmasangiz oson kirmang kuniga besh vaqt namozingizni o'qing ollohni yakkaligiga iymoningiz sodiq bo'lsin hozir ba'zilar hozir ham tavhidga da'vat qiling deyveradi biz tavhidni bilamiz birodarlar ollohni yakkaligini bilish bo'ldi kifoya uni ichiga kirishlik hammani ishi emas allohni yakka deb biling bo'ldi besh vaqt namozingizni o'qing ramazon ro'zangizni tijoratingizni qiling sharbat hmm, siqib sotsangiz sharbatinigizni soting medbrat bo'lsangiz tabibligingizni qiling bo'ldi aralashmang o'zingizni sohangizda keting shunda sodiq bo'lsangiz jannat naqd rasulullohni va'dalari endi yo'q man dinning nozik masalalarida ham gapiraman bir ofis qilib olib o'tirib hammaga dindan gapiraman desangiz to'xtang bunda ta'lim kerak chunki sahobalarni hammasi bunaqa bo'lmaganda alohida ta'lim berganlar hazrati ali roziyallohu anhudan rivoyat bor u zot sollallohu alayhi vasallam ali roziyallohu anhuga aytadilarki ali aytadilar baasani rasulullohi sollallohu alayhi va yaman vasallamyamanya rasululloh

o'n besh atrofiga borganlar o'n besh o'n olti yoshlik bola yamanga ketayotgan paytlarida so'radilar ey allohni rasuli u yamandagi odamlar katta katta odamlar man ularga borib qozilik qilamanmi ilm yo'qku manda ya'ni tajriba yo'q ilm yo'q degan ma'noda aytganlarida san boraver dedilar alloh taolo seni qalbingni hidoyat qilsin inshaalloh qiladi va tilingni haqda sobit qilsin dedilar hadrati ali aytadilarki shundan keyin hech bitta narsada oqsamadim deganlar hadrata aliyni payg'ambarimiz jo'natarkanlar to'satdan ko'chadan bir bolani topib olib bor yamanga demayaptilar uni yoshligidan tarbiya qilyaptilar o makka davrida birinchi iymon keltirgan bola bu roziyallohu anhu va unga hamma birga yurib rasulullohning tavajjuhini olib ilmiy saviyasi yetarli uni faqat anaqa yo'q haligi ishonch shakllanmagan hali yosh bola aytdilarki bor mahkam bo'r san qalbingni alloh taolo sobit qiladi tilingni sobit qiladi de, dedilar keyin duo qilgan ekanlar ollohim mahdi allohim buni qalbini hidoyat qilgin degan ekanlar bu duoni olganimdan keyin deydilar hazrati ali roziyallohu anhu o'sha duoni olganimdan keyin ikkita odam masala so'rab kelsa fatvo aytsam hech narsadan shak qilmasdim ikkilanmasdan fatvo aytardim deyaptilar buni boshqa jihatdan isbotlari bor masjidda xutba o'qib turibdilar xutba odamlarga dinni da'vat qilib turibdilar ya'ni voqealikdan hodisalardan bir ayol keldida orqada savolim bor dedi nima savoling deganda meni otam dedi olti yuz dirham yoki olti yuz dinor olti yuz dinor meros qoldirdi manga bir dinorgina meros qoldi dedi deganda hadrati ali savolni javobini hali o'ylab o'tirmasdan aytdilarki mehrobda turib seni o'n ikkita akang bor ekan falon bor ekan piston bor ekan amaking bor ekan hammasini qarindosh urug' ya'ni meros olishi mumkin bo'lgan qarindosh urug'larini sonini chiqarib berdilar shunaqami dedilar deganda haligi ayol hayron bo'ldi ha shunaqa dedi ha unaqa bo'lsa haqiqatdan bir dirham olasan bir dinor olasan dedilar meros shu edila ya'ni ilmni makoni edi ular ular haqligida haqiqiy ma'noda hazrati ali bor joyda boshqa odam fatvo bermas edi payg'ambar alayhissalotu vassalom ibn abbos roziyallohu anhumga abdulloh ibn abbas roziyallohu anhumoga duo qildilar aytdilarki allohimqi allohim buni dinda faqih qil va unga tavilni ta'lim ber tavil tafsir ya'ni mufassir hisoblanadi ibn abbosning fatvo borasida sahobalar ichida eng peshqadami deyiladi masalan hadis rivoyat qiladigan sahobalar ichida eng peshqadami kim abu hurayra roziyallohu anhu fatvo borasida eng ko'p fatvo aytgan sahoba kim Ab ibn abbos roziyallohu anhu demak o'zlariga xos tarbiyalari bor nabiy alayhissalotu vassalom ularga shu tarbiyani beryaptilar ho'p sahih hadis bor hadis anna a'lama ummati muhammadin bil harom muaz ibn jabal halol harom masalasida kim olim edi desa ibn jabalni ko'rsatishardi sahoba halol haromdan savol bo'lsa xohlagan odam bu halol bu harom deb tashlayvermas edi de. fatvo masalasiga kelganda ochiq oydin gapda gap yo'qda lekin mana bu masalalarda nima qilamiz desa bir birlariga qarab qolishardi masalan taloq masalasi bor taloq masalasida taloq masalasida uch taloqni bir lafzda aytsa uch taloq tushadimi mə? degan masala bor to'g'rimi shu ko'tariladi bizda yaxshi eshiting sahobalarning makonatiga quloq e, solasiz bir yigit uylandi uylandida hali chimildiqqa kirmasdan turib xotinini bir lafz bilan uchtaloq deb qo'ydi bir lafz bilan uchtaloq deb qo'ydi bu masala ko'tarildi keyin so'rashdi işte, bir lafz bilan aytdi uchtaloq tushadimi o'zi asli bir lafz bilan esa tushadi bunda sahobalarda ixtilof yo'q edi lekin masalaning ishkol joyi nima bilan bo'ldi masalaning ishkol joyi hali chimildiqqa kirmasdan turib uchtaloq lafzda uchtaloq deb qo'ygani bo'ldi buni so'rab haligi odam ibn abbosni oldilariga keldi ibn abbosni oldilariga kelib savolni so'radi so'raganda oldilarida abu hurayra ham bor edi ibn abbos roziyallohu anhum aytdilarki ana endi javob ber dedilar abu huraydaga javob bering endi dedilar ana masala masala qidirib yurguvdingiz dedilar ya'ni sahobalar o'zlari fatvo masalasida eng yetuk odamlar lekin masalaning biroz ishkol joyi bor ya'ni o'zini xotinini bir lafz bilan uchtalo desa muttafaqun alay hamma ittifoq qiladi taloq tushadida lekin duhul bo'lmagan hali chimildiqqa kirmagan nikoh bo'lgan hali oldiga kirmasdan turib uchtalo deb qo'ygan nima bo'ladi mana bu masalani kelib sahobadan so'rasa ibn abbos hibrul umma bahrul umma bahrul alim laqablari ilm borasida dengiz bo'lgan zot ikkilanib qoldilar abu xurariyga qarab turib ana javob bering endi ana masala dedilar va buni javobini olishdi işte. ha tushadi o'zi endi meros masala mahr masalasi bor yarim oladimi u alohida masala endi meros masalasi bo'lib qolsa payg'ambar alayhissalom aytadilarki alamuu alamuhum sahobalarning eng olimi bil maarid meros masalasida zayd ibn sabit roziyallohu anhu edi nabiy sallallohu alayhi vasallamdan mana shu hadislarning jamlamasi to'g'risida anas roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadis bor bu hadisning robiysi kim hozir robiysini aytamiz imom ahmad ibn moja imom termiziy imom nasaiylar rivoyat qilgan hadis ekan bu hadisni shu hadisda nabiy muhtaram muhammad sollallohu alayhi vasallam aytadilar عبد الله بن مسعود رضي الله عنه خودان روايات. <متصفيق> يا عبد الله بن مسعود تمس أنس بن مالك رضي الله عنه خودان روايات. <التصفيق> قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر. أمت معي إين مهربان كمل يمشاق. كش من أبو بكر دددر. abu bakr roziyallohu anhu rosa yumshoq tarafini yengil tarafini olaverardilar harakat qilardilar shu ummatga mehribonlik jihatiga ashadduha fi dinillahi umar ummatimning ichida dinida qattiq turadigan hech qanday diniga e, taiz bermaydigani kim umar roziyallohu anhu va asdaquha hayaan hayo jihatidan eng sodiqi ummatimni usmon usmon roziyallohu anhu hayoda eng e, ummatni ichida eng hayolisi edilar hadrati abu bakr siddiq hadrati umar roziyallohu anhu bilan o'tirganlarida oyoqlarini uzatib o'tirar ekanlar payg'ambarimiz payg'ambarimizda unaqa takalluf bo'lmagan borlaricha o'tiribdilar yerda hadrati usmon kelyapti deyishsa o'rnlaridan turib kiyimlarini tekislab o'tirib olar ekanlar shunda ekan nimaga e bunaqa qilasiz abu bakrni oldida hazrati umarni oldida bemalol yotibsiz u e, usmon kelsa o'zingizni o'nglaysiz desa usmondan farishtalar ham hayo qiladi derkanlar shu hadisni mana shu tagidagi asosi alamuha bil halali harom ibn jabal bu ummatning ichida halol harom masalasining allomasi kim mu ibni jabal أقرأها لكتاب الله عز وجل أبي الله نين إن يخشي قراءة قلدين كم أبي رضي الله عنه أعلمها بالفرائض زيد بن سابت فرائس ميرس المدى إن زيد بن سابت ولكل أمة أمين وأمين هذه الأمة أبو أبيدة بن جرّاح، خير أمتنا إشانشليس بلده، بوأمتنا حقيقي إشانشليس، أبو أبيدة بن جرّاح. تذّلر. عبد الله بن مسعود رضي الله عنه نرويت قلنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يتذّلر اقتدوا بالذين من بعد من أصحابي أبي بكر وعمر، واهتدوا بهدي عمّار، تمسكوا بأهدى بن masud roziyallohu anhu ajmain payg'ambar alayhissalotu vassalom aytgan ekanlar bu imom ahmad rivoyat qilgan hadis bu uh, mendan keyin sahobalarimdan abu bakr umarga ergashinglar uh, iqtido qilinglar va ammorning hidoyati uh, bilan hidoyalaninglar va abdulloh ibn masud masudning ahdini mahkam ushlanglar degan ekanlar yana bir hadis bor boshqa bir hadis hmm, bu ummatning ichida ilm idishi kim ilmni idishi kim desa abu hurayra roziyallohu anhu boshqa yana bir rivoyatlar bor bu ummatning dinini to'rtdan birini oyisha rivoyat qilgan roziyallohu anho buni nima uchun aytyapman sahobalarda hammasi hamma ilmdan man javob beraman demagan ya'ni ha ilm mana shunga o'xshagan monopoliya bo'lgan bilgan bilgan ilmini o'sha şey, e, mutaxassisi bo'lgan sahobalarni bu payg'ambar alayhilom davrlaridagi holat al. sahobalar davrida o'zi sahobalar nechta bo'lgan taxminan bir yuz qirq mingga yaqin sahoba bo'lgan fatvo bilan ilm bilan shug'ullanganlari ikki yuzga yetib yetmagan madinani o'zida o'ttiz o'ttiz beshga yaqin odam ilm bilan shug'ullangan keyin birodarlar mana hozir jonli efirda sizlar bilan gaplashib turibmiz mana muhsin o'rinbayev degan e, abu muhammad degan odamlarga e, rollarga e'tibor bermanglar bular haligi yetimchalar ilmiy ma'noda bularni yetalovchisi yo'q o'lib ketganda ko'chada qolib ketgan yetim qo'ziga o'xshaydi ok bular o'zini e, faoliyatini yoki diniy da'vatini xizmatini qila olmaydi ummat bularni gapini bir tiyinga olmaydi uni biladi xalq ichida ham obro'si e'tibori yo'q atrofida yori do'st birodari ham yo'q bularni nima qiladi mana shunaqangi ilmiy suhbatlarga kirib olib turib mana shunaqa marab o'tiradi e'tibor bermanglar unga javob bersangiz xursand bo'ladi ba'zilari o'sha javob berganini evaziga unga buyurgan boshlig'idan mablag' oladi yoz deydi sanga nima javob bergan bo'lsa har bittasiga masalan bir dollardan beraman deydi o'n marta javob bersangiz o'n dollar ishlaydi u e'tibor bermanglar isqirt odamlar dinda g'ami yo'q bularni suhbatni buzish uchun kirgan odamlar e'tibor bersanglar meni ham chalg'ityapti o'zi maqsadi bu bularni bu ham ilm bo'lsin biz ahmoq emasmiz hazrati umar roziyallohu anhuni gaplari bor biz birovni aldaydigan darajada pastkash emasmiz birovga aldanadigan darajada ahmoq bo'lmasligimiz kerak aldanmanglar bularga tupurib qo'yinglar gaplariga bir tiyinga qimmat odamlar odam ham emas bular troll kimligini bilmaysiz mana shunaqangi odamlarga gapirsak kimligi ma'lum emas u keyin ki kimligi ma'lum odamlar chiqib olib bizga nimaga birodarlarni haqorat qilyapsan deydi bilamanki o'shalarni troll profillari shu troll profilni so'ksangiz bu yoqdan chiqib keladi bittasi nimaga so'kyapsiz man sizni so'kmadimki man troll hech kimi yo'q yetimcha ya'ni yetimcha deganda de, to'g'ri e, ma'nodagi payg'ambar alayhissalom maqtagan uni kafil bo'lsa jannatga kiradigan yetim aytmayapman bular ahli bidatlarning yetimchi qo'zilari onasi so'yilib ketgan qurbonlikda o'zi qolib ketgan sut emmay hozir qayoqqa borsa barab o'tiribdi e'tibor bermanglar bularga e'tibor bersangiz bular eshak o'zi otman deb o'ylaydi yusuf davron sizga qiyomatgacha muhlat bergan eshitmaydi buyog'ini yusuf davronni ham eshitmaydi o'zi uni eshitib ham bir narsa tushunmaydi o'zi shuning uchun ularga e'tibor bermanglar sahobalar davrida sahobalar davrida sahobalarning ilmiy tabaqalari yuzaga kelgan ba'zi sahobalarni tabaqasi yani. bor masalan at tabaqatul ula deydi birinchi tabaqada sahobalar ichida birinchi tabaqadagi ilmiy e, ma'noda yuqori turadigan birinchi klass birinchi sinf ulamo sahobalarga abu bakr siddiq umar ibn xattob usmon ibn affon ali ibn abu tolib Ab abdulloh ibn masud abu muso ashari ubay ibn kab muad ibn jabal zayd ibn sobit abu dardo va oysha onalarimiz kirishadi birinchi etap ya'ni bular yuqori lisansda e, e'tiborga qilinadi ikkinchi etapda ibodalar deyiladi abdullohlar abdulloh ibn abbos abdulloh ibn umar ibn al xattob abdulloh ibn zubayr abdulloh ibn amr ibn os buyerda to'rtta keltiribdi beshinchisini abdulloh ibn masud deyishadi ibodalalardan noto'g'ri bu mana shu ilmiy istilohni o'rganib qo'yinglar ibodala degan sahobalarda sifat bor abdullohlar to'rtta abdulloh abdulloh ibn abbos abdulloh in umar abdulloh ibn zubayr abdulloh ibn amir ibn os bu to'rttalarini ibodalalar deyiladi abdullohlar shuni ichiga ba'zilar abdulloh ibn masudni qo'shib yuboradi buni ulamolar aytadiki yo'q bular abdulloh ibn masud bularni ichiga kirmaydi u kishi yuqorida turadilar endi ikkinchi tabaqada fuqaho bo'lgan faqih sahobalarning tabaqalari bor Bulardan Türk Abdullah var. Hazır etkilerimiz Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Amr ibn Az. E, ler var. Buların uzların dereceleri var. Ee, mesela Abdullah bin Abbas radıyallahu anhu'nu al-bahr diyişerdi, dengiz diyişerdi. Demek ki ilimlerini ota çukurluğu için. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem o kişiye dua kıyandılar. Allahümme fakkihu fiddin ve allimhu ta'wil diyandılar. Yani aytgandilarki abdulloh aytadilarki kana umar ibn hattob yasalani akabir min ashabi muhammadin sallallohu alayhivaalmabdulloh ibn abbos aytadilarki umar ibn hattob roziyallohu anhu nabiy sollallohu alayhi vasallamning sahobalarini ichida kattalari bilan birga o'tirganimizda mandan so'rardilar deyaptilar ular gapirmaguncha men gapirmas edim deyaptilar ya'ni darajalarini biladilar abdulloh abbosni o'zlarini darajalari bor katta sahobalar ichida gapirsa so'rasalar aytmas ekanlar ibn umar abdulloh ibn umar aytadilarki naam turjman qur'on ibn abbas ha qur'onni tarjimoni ibn abbos der ya'ni e'tirof qilib osha roziyallohu anhu aytadilarki abdulloh ibn abbos haj masalasida eng olim odam derkanlar yana ba'zilar aytgan ekan umarning ilmi zo'rmidi abdulloh ibn abbosning ilmi zo'rmidi degan keyingi tobiiylardan ba'zilar so'ragan so'raganda aytishgan ekanki umar roziyallohu inning ilmlari zo'r edi lekin uning davrida uning tengdoshlari yani ham bor edi umardan qolishmaydigan ulamolar bor edi hazrati ali umardan qolishmasdilar abdulloh abu bakr roziyallohu anhu umardan ustun edilar usmon uh, roziyallohu anhu umar roziyallohu anhu kabi edilar zayd ibn sobit ubay ibn kab Ka bular tengdoshlari bor edi bu jihatdan uh, katta sahoba lekin abdulloh ibn abbosning davrida unga teng keladigani yo'q edi tushundigizda fazilatni fazilat ma'nosida hazrati umarning ilmlari ko'p edi ya'ni e'tiborli rasulullohni eng yaqin sahobalaridan lekin tengdoshlari bor edi uni davrida lekin ibn abbosning davrida uning tengdoshi bo'lmagan mana shunaqa qilib maqtashgan ekanda u kishini buni kim aytgan ekan ibn abi nujay aytgan ekan kana ashab ibn abbas yaqul yaqulun ibn abbosning ashoblari sahobalari ya'ni ibn abbosning shogirdlari aytishgan ularni ayblashgan ekan odamlar keyin aytgan ekanki u masalan hamma o'zini ustozini maqtaydiyu ya'ni bu masalan hozir bir gapni gapirishyapti shayxparast deyishyapti nimaga hech kim shayxparastlik qilmayapti shayx alloh rahmat qilsin u kishini qilgan xizmatlari u kishining shijoatlari u kishining matonat g'ayrat fatonatlari u kishi ulgurgan ishlari tahsinga loyiq lekin yuzda yuz hammasi haqmi desa hech kim aytmaydi haq deb xato bo'ladi hammadan o'sha xizmatlarini e'tiborga olib u kishi olimidilar desa bular nima deyapti mana bu demakiya tariqasini bolalari shayxparastlar bular deyapti o shayxparastlik degan gap yo'q e'tirof bor qilgan xizmati maydondami e'tirof bor mana ibn abbosning shogirdlari aytarkanlarki ibn abbos alidan ham umardan ham abdulloh ibn masuddan ham olim bo'lgan ekan desa o'sha davrda ba'zi odamlar buni ayblashar ekan ey salla shayxparastlik parastlik qilmalaring deb keyin ular ygaki aytar ekanki yo'q shoshilmanglar bizni ayblashga shoshilmanglar chunki ekan innahu lam yakun ahadun minha ulai illa indahu min al-ilmi ma laysa inda sahibihi wa inni ibn abbas qad jama'ahu kullahu chunki ekan ya'ni ibn abbosni shogirdlari hadrati umar davrlarida masalalar kengaymagan edi ular o'zlarining masalalarida alloma zamonasining kuchli insonlariu lekin ibn abbos davrida masala kengayib ketdi o'sha masalalar bilan birga hazrati umarlar bilgan masalani ham bildi o'sha jihatdan buning ilmi ko'p deyiladi fazilati boshqa jihatdan deyishgan ekan maymun ibn mehron roziyallohu anhudan e, oldilarida so'ralgan ekan aytgan ekanki abdulloh ibn umar va abdulloh ibn abbos qaysi biri olimroq qaysi biri faqihroq deganda ibn abbos degan ekanlar man bularni nima uchun aytyapman hozir ko'p gapirsak bo'ladi mutlaq xulosa qilib aytganda sahobalar to'g'risida balki inshaalloh darslarimizni ham alohida shakllantirarmiz ha sahobalarda ilm uchun alohida ajrab bunga ko'p mehnat ko'p harakat qilib kechalari uxlamasdan ta'lim olib uni bunga buni unga solishtirib juda ko'p harakat qilganlari bo'lgan bu yo'l qiyin yo'l boshida aytganimiz o'sha arobiy hadisini sizga aytib ilm kerak emas dinni hamma tushunib ketaveradi deyayotganlar ikkita g'oyda narsani qiyoslayotgan narsalar bir biriga bir, bir, o'xshamayapti u u arobiy hadisi oson din oson degani amalda oson amal qilib ketavering bo'ldi u oson u jannatga kirish inshaalloh oson ollohni fazli keng lekin ilmiy jihat sahobalar alohida ajrab chiqyapti hammasi olim deyilmayapti olimmi ya'ni albatta rasulullohni ko'rgan sahoba katta maqom oladi al bundan keyin qiyomatgacha chiqqan çı avliyoning birortasi bitta sahobaning valoyatiga yetmaydi lekin ilm boshqa narsa birodamlar bugun eng katta e, muammo ilmga bo'lgan e'tiborsizlik yoshlarning adashishligidagi demakiya tariqatida demakiyani bir yengilroq e e, bir lug'atini ishlab chiqsak bo'larkan o'zini shaxsiy fantaziyasini din qilib olganlar shaxsiy fantaziyasini din qilib olganlar islomning haqiqiy metod usullariga qarshi chiqishyapti masalan deyaptiki o'sha anavi o'zbekistonda falon ish bo'ldi misol uchun deylik bir voqea bo'ldi nimaga chiqib gapirmagan shayx deyapti nima uchun chiqib gapirish kerak haqqi gapirish kerak u deyapti san o'ylayotgan haqni shayx sandan ko'ra yaxshi bilgan sanga o'xshab nima bo'lsa chiqib gapiraverganda edi bunaqa xizmat qilolmas edi ba'zi o'rinlarda ba'zi o'rinlarda kecha manga bitta u iqtisoddan osmonga chiqib olgan ekan iqtisod institutini bitirgan ekan lizing masalasiga manga savol beryapti u anavi mahmud chalahizbiyni savol bo'ldi manga ular manga savol beryaptida man turibman hayotdamiz hali ketganimiz yo'q vafot etib ketganlarga tuhmat qilishligini sabablaridan biri o'lib ketdiyu kela olmaydi xohlagandek gapirsak bo'laveradi deb o'ylaydi ular buni qo'yavering o'tib ketganlarni gapirishligi tirik turibmiz hali bizni gapimizni olib o'zlari ma'no yuklab mana ko'rdinglarmi ular bular qilar deyapti besh soat gapni ichida man uni haqiqiy ma'noda ya'ni kuchukni bolasi qilib tashladim mandan so'rayapti demokratiya kufrmi deyapti savol ha demokratiya kufrmi deyapti u man aytyapmanki demokratiya din emas demokratiya musulmonlar e'tiqodiga zid bo'lmagan narsalardan foydalansa bo'ladigan araj ya'ni demokratik tizim bu o'zlari aytadi diniy boshqaruv emas bu dunyoviy boshqaruv dunyoviy boshqaruv o'sha boshqaruvni ichiga e'tiqodimizga zid bo'lmagan narsalardan foydalansak bo'laveradi deyapman buni qayta qayta ta'kidlayapman gaplarni ichidan qaysi biri yolg'on xato Ee, bu abrorni gapida shariatga zid ma'noni toparkanmiz deb izlayapti eplolmayapti qidiryapti eplolmayapti nima qilyapti oxiri bitta jumlani olib o'shani o'zi noto'g'ri qilib to'qib chiqaryapti mandan aqida erkinligini so'radi shariatda aqida erkinligi bormi ha bor ana demokratiyani halol didi deyapti demokratiya din emaski demokratiyada mavjud tizim mavjud tizimda e'tiqodimizga zid bo'lmagan bizni e'tiqodimizni kafolatlagan hamma narsadan foydalanish mumkin bu abrorni gapi emas mutlaq hamma ulamolarni gapi ozgina o'tdi keyin ozgina o'tgandan keyin savol muddati manga keldi man mahmudga savol beryapman e'tibor bering bu sharmanda bo'lib qolganligini o'zi bilmasdan tarqatib yuribdi hamma joyda u odamning saviyasi uxlasa uni ahvoli shu ahvolga tushadi gallyutsinatsiya ko'radi keyin ko'ziga har xil narsalar ko'rinishni boshlaydi savol berdim man ho'p demokratik kufr deyapsana seni e'tiqodingda demokratiya bu din ha dinmi ha demak a ha nimaga sudda demokratik tizimning qonunlari bilan advokat yollading dedim advokat yollash joizmi joiz deyapti masalan man joiz deyman uni unip hop, hop. sanga ko'ra san manga aytganingga ko'ra joizmi desam joiz nimaga desam payg'ambarimiz toifdan qaytganlarida bir kishini mushrikni e, himoyasida makkaga kirganlar deyapti ha joiz ekanmi deyapman men ham shuna deyapmanda deyapman to'xtab qoldi <laughs> ya'ni manga kelsa demokratiya kufr foydalanish mumkin emas ekanda o'zlari alekseydan foydalanish mumkin ekan ularga yuz dollar pulini berdim man yuz dollar pulimni berib ishlatsam uni nimasi zarar deyapti man aytdim ha demokratiyani biz ham xuddi shunaqa qilib ishlatsak nimasi zarar demokratiya arach deganda de undan foydalansa bo'ladigan narsa degani u hech qachon demokratiya deb ikkita erkak bir biri bilan nikohlashligini halol demayapmiz biz bular nima deyapti demokratiya deganda de, o'sha amerika yevropa qatladagi bir iflos demokratik nom bilan demokratiyaning nomi bilan harom ishlarni yulib olib mana abror demokratiyani mana shuni halol deyapti deb o'yin qilishyapti bunga ishonib o'tirgan auditoriyasi yo mutlaqo tupoy odamlar yoki maqsadli odamlar uchinchi variant yo'q tuпойlari ko'p uni ichida nima deganini tushunmaydi u demak demak mana shunaqa ekanda savol beryapti javob bersam demak deb boshqa mavzuga o'tib ketyapti vey to'xta san boshqa mavzuga o'tma demokratiya kufr deyapti man nimaga deyapman chunki boshqa tizim deyapti hop svetofor kufrmi deb savol beryapman o'xshashini qarang u ham tizim bu yo'l harakat qoidasi ham tizim desam yo'l harakati qoidasi tizimi u aslida mundoqda ketta aylantirib o'rgultirib og'ziga nos solib olgan kampirlarga o'xshab nima deganini hech kim tushunmayapti lekin ha javob beryaptiku degan gap bor ular ukrainaning qonunlari bilan <laughs> ukrainaga nimaga borib olding desa ukraina deyapti musulmon yurt, yurtlari bu joylar musulmonlar fath qilgan debdi de bir joyda man nima deyapman shariatni qoyim qilish qilishimiz kerak shariatni qoyim qilishimiz kerak degan gaplari yolg'on o'zlari shariatga javob bermaydi nimaga ilm yo'q ular shariatdan siyosiy maqsadlarida foydalanishni xohlaydi va bularning bu xohishlarini orqasida islom dushmanlari o'tiradi musulmonlarni yoshlarini qurbon qilish kerak bunaqangi aldamchi e, jimjimador olam shumul davolar bilan musulmonlarni qurbonlikka olib ketish kerak qurbonlikni oldida kim kerak bitta echki kerak u echki kim mahmud mahmud echki haqiqiy echki odamlarni qo'ng'iroq bilan chaqirib chaqirib o'ziga ergashtiryapti unga ergashayotganlar to'g'ri ma'noda odam yo'q to'g'ri chiroyli tushuncha ma'nosida odam yo'q hammasi demak shariat bir chekkada qolib ketdi bir soat suhbatini man eshitamada sizga eshitishni ham tavsiya qilmayman eshiting mutlaqo oyat hadislar yo'q oyat hadis o'rniga kelganda bir bir gapirib qo'yadi qolgan hammasi o'zicha siyosat mana hozir ba'zi yana narsalarni olib uyimga ham bir anaqa qilib qo'ymoqchiman xuddi o'shunaqa jonli efirlarni qilamiz ular kirsin ular biz kirsak mikrofonimizni o'chirib qo'yishyapti e'tibor bering o'tgan safar gapirib gaplashganimizda nechi marta aytdim manga <laughs> mana shu bahsni ko'rishlikka vaqtinglar bo'lsa bemalol bo'lsa eshitib qo'yinglar u gapiryapti eshitib turibman tamom tamom gap, tamam, tamam, gap yo'q man gapirishni boshlasam shallaqilik boshlandi pastiga yigirmata odamni qo'yib qo'ygan meni rasmimni tepasiga xoin deb yozib qo'ygan o'zi mahmudni o'zi provokatsiya qilyapti atrofdagilarni ya'ni negativ qarashlikka majbur qilyapti odamlarga va o'sha fikrlar e, manga negativ oqib borishligiga qo'ldan kelgancha harakat qilyapti man oyat e, aytib oyatni bayon qiluvchi hadis ulamolarning bunga kelgan fikrlari aytib kelib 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 tushuntirib endi xulosaga kelishlikka kelsam odamlar tushunadigan joyda shundoq kirib gapi bo'lyapti orada to'xtatdim o mahmud voy mahmud deyapman to'xtang to'xtang endi avval aytguvdinglar abror hamma gapni bo'lib tashladi deb kim bo'lgan ekan ilmiy gapni ko'tarolmasliginglar ko'rinib turibdi o'zi man kirganimda shokka tushgani qarang basharasizga yaxshilab qarang meni ko'rib sho'kka tushyapti buerda ya'ni man o'zimni e, fazilat ma'nosida gapirmayapman birodarlar ya'ni mahmudlar ilmni oldida shunaqa e, oyoq tizzasi qaltiraydigan odamlar totarlar totorlarni masxara qilishdi tatarlar, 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 tatarlar mo'g'ul tatarlari islom ummatining boshiga balo bo'lgan o'sha paytda doril islom doril kufr masalasining fatvosi ko'tarilgan mavzuyimiz dorul islom dorul kufr bo'lgandan keyin mo'g'ul tatarlar masalasi ko'tarilishligi shart shart ko'tarilishiga buni boshqa yo'q boshqa manbaga qanaqa qilib murojaat qilasan kitobda yo'q dorul islom dorul kufr masalasi ishtihodiy masala bu ishtihod o'sha mo'g'ullarni islom ummatini bosib olgan paytida yuzaga chiqqan ulamolar shunga qarab fatvoni bergan gapni ilmiy asosini obro'sizlantirish uchun totarlar totorlar dedi deyapti nima deyay echkilar deyaymi echkilar desam musan u echkilar bo'lmaydi u tatarlarni aytamanda islom ummatini bosib olgan paytni aytamizda ya'ni ularga ergashayotgan ukalarimiz ulardan fatvo so'rayotgan ukalarimiz juda xatarli ishga ketyapsiz Men menku buni ogohlantirib qo'yib inshaolloh robbil alamin ilmiy omonatni ado qilishlikni niyat qilamanda lekin siz siz mahmuddan bir masala so'rayotganingizda uni shu masalani biladi deb o'ylashingiz eng katta xatoyingiz mahmud shariatni bilmaydi mahmud klarnet chalishini bilishi mumkin Men klarnet chalishni bilaman desa tortishmayman unga bilmaysan chalma demayman kilarni cholishi bo'lishi mumkin otarchi otarchilik qilib yurgan u otarchilikda e, sekin sekin kelib qaysidir hizbiyni qo'liga tushgan va ahvoliga kelgan manga hozir xatlar to'lib ketdi manga hozir dadam yigirma yil hizbiylar bilan hizbiylik bilan qamalgan o'n sakkiz yil qamalgan o'n to'qqiz yil qamalgan akaman deyapti okay, hizbiyni o'g'liman deyapti hizbiyni palonchisiman man hizbiyni o'ziman xat yozyapti biz deyapti bunaqa yolg'onchi bunaqa e, aldoqchi odamlarni qo'liga tushib qolganligimizni endi bilyapmiz deyapti shayx muhammad sodiq muhammad yusuf biror qadam zonaga bosmaganlar biror qadam yuz ellik foiz isbotlayman oydek ravshan deyapti oydek ravshan deb sizlarga yediryapti hoy bolalar u oydek ravshan degan narsasi mutlaqo yolg'on narsa yuz foiz yolg'on narsa sizga yuz foiz narsani yuz ellik foiz haqiqat deb yidiryapti tasavvur qilyapsizmi hadrat rahimullohn man hozir astoydil kirishsam ikki minginchi yilda toshkentga kelib ikki ming o'n beshinchi yil o'ninchi mayda vafot etgunlariga qadar qaysi kun qaysi soatda qaysi joyda bo'lganlarini bir jamoa o'tirib ishlasak topib chiqa olaymiz ya'ni nazoratsiz qolib ketgan kunlari bo'lmagan hazratni hazrat vafot topganlarida alloh rahmat qilsin ko'p odamlar har xil gaplarni gapirdi meni maqolamni topib o'qinglar o'sha paytda hazratga nisbatan har xil gaplarni gapirishdi işte. ya'ni chiroyli gaplar endi ko'proq odamni ta'sir qiladigan nima deyishdi falon masjidga borsam ichkaridan tahoratxonadan hazrat chiqib kelyaptilar ertalabda bomdodda ha o'sha tahoratxinni tozalab chiqib kelayotgan ekanlar deb yozyapti maqolalarni bu mumkin emas maqolada yozganman man yo'q bunaqa bo'lishi mumkin emas nimaga hazrat hech kimdan alohida bo'lib olib bir joyga borib bir ishni qilib kelganlari bu ishonib bo'lmaydigan narsa hazratning har qadamlari shogirdlari tomonidan oilalari muhiblari tomonidan nazoratda edi ya'ni biz u kishiga qarab turardik dushanba kuni dushanba kuni shomdan xubtongacha dars bo'lardi seshanba kuni peshindan asrgacha dars bo'lardi chorshanba kuni shomdan kechgacha dars bo'lardi xubtongacha payshanba kuni shomdan dars bo'lardi kechgacha juma kuni jumadan keyin o'zlarini alohida yozuvchilar tohir malikka o'xshagan jamoalari bor edi shanba kuni yana alohida yakshanba kuni sportlari bor edi dushanba yana dars boshlanardi bular har doim shu davomat bo'lib turardi bo'lib turardi orada orada safar chiqib qolardi bo'ldi ketdilar safarga ketadilar biz darslarni bo'ldi qilib yuramiz safarda yurib bizga e, mail orqali boshqa orqali e, vazifalar buyuradilar shu ishlar bo'ladi endi ertalab har kuni bomdoddan keyin osh amr ma'ruf nahiy munkarlar bor har kuni har kuni oshdan kelganlaridan keyin darsga o'tiradilar uylarda uylardagilar bilan aloqamiz bor mehmon kelib qolsa so'raymiz hazrat mehmon kelib qoldi masalan qirg'izistondan mehmon kelib qoldi tojikistondan u yoqdan bu yoqdan desak hozir hazrat dars qilyaptilar bo'ldi kutamiz qachon kelaylik masalan seshanba kuni asrdan keyin olib kelinglar asrdan keyin olib boramiz bu yuz ellik foiz o'zbekiston zonalarining hammasidan birodarlar aytgan shayx şey muhammad sodiq zonaga kelib ketganlaridan keyin azob kuchayib ketgan deyish uchun birodarlar o'ta sharafsiz bo'lishi kerak o'ta sharafsiz buni isbotini broderler birodarlar shu yerdagi birodarlarimiz ham o'sha videoni har <laughs> bittadeymiz manku uni anaqa qilmayman sahifasiga kirmayman lekin o'sha bilan kim do'stlikda bo'lsa bir <laughs> tekshirib qo'ying o'zingizni moyil bo'layotgan bo'lsangiz gaplariga <laughs> qalbingizda botilga moyillik bo'lsa xatarli bu xatarli lekin o'sha talabni qo'yish kerak boshqa gapni aylantirishlikka imkon bermasligimiz kerak yo bo'ldi aylantirma gapni hazratni birinchi etapda hazratning rohimaulloh qaysi zonaga borganlarini chisлоsigacha ko'rsataman dedi turibdi ovozi keltirsin keyin u kitobda xiyonatini isbotlayman degani o'zini fikrini aytadi u u xiyonat deb o'ylagan narsa aslida ummatga emas ummatga xiyonat emas u hizbi tahrirga qarshi ularni belini sindirib qo'ygani uchun ular o'zlarini ummat deb olgan hizbu tahrir ummat islom ummati hizbi tahrir biz aytamiz musulmonda lekin islom ummatining hammasi hizbiy emas sanlar adashganligingni aytib bersa islomga xiyonat qilgan bo'lmaydi ichki ishlar to'g'risida e, m n manga savol beryapti harakat qilyaptiki shu ichki ishlar kofir murtad boshqa narsa deyish chunki e, ma'lumki ba'zi odamlar tuhmat bilan ba'zi odamlar zulm bilan ba'zi odamlar jinoyat bilan qamaladi qamalgandan keyin asosan qamalganlar ichki ishlarni yomon ko'radi u uni yomon ko'rishligi ularga zulm qilish kerakligini e, huquqini bermaydi alloh taolo qur'onda kofirga ham kofir bo'lsa ham adolatli qil deydi adolatdan chekinma deydi la yajrimana oyat shunaqa keladi shanani ala qavmin oyat shuni o'qib qo'yaylik o'sha oyatda olloh subhana va taolo bular o'sha o'zini demaki iyasi bilan o'zini demak iyasi bilan masalan e, haqiqatda kimgadir zulm qilgan jamoa bo'lsa ularni lekin ummat uchun foydali millat xalq uchun foydali bo'lgan e, ishlarni gapirsangiz bo'ldi atrofida zulm ko'rganlarga sizni hadaf qilib ko'rsatadi alloh taolo aytadiki auu bilakia shaytoni rojim bismillahi rohmanir rohiym معيد سور سعد النجاة يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجري منكم قوم على أن تع على ألا تعديلو إعديله هو أقرب للتقوا والتق الله إن الله خبير بما تعملون أي إيمانك الترجلات الله أنت جوهرك تعدالات بلن ترجل guvohlik beryapmiz masalan bir odamni yaxshi yomon deyapsiz yoki bir jamoani yaxshi yomon deyapsiz siz shaxsan yomon ko'rganingiz uchun mutlaqo uni yomon deyishga majbur emassiz yaxshi tomonlari bo'lsa aytasiz uni yaxshi tomonlarini aytsangiz o'sha odam sizga zulm qilgan bo'lsa uni yaxshi tomonlarini aytishligim meni zulm tarafda turganim bo'lmaydi sanga zulm qilgan man necha marta aytdim o'sha o'sha eshitinglar savol javobda meni pozitsiyam dedim zulmga qarshiman o'sha şey, zonalarda boshqa joylarda kimga zulm qilingan bo'lsa qarshiman qadimdan ham hozir ham bundan keyin ham desam buni ana tan oldi deydi man nima oldim inkor qilganmidim alloh taolo aytadi <laughs> bir qavmga <laughs> uni yomon ko'rishingiz unga adolat qilmasligingizga sabab bo'lmasin adolat qilmasligingizga tortmasin e adolatli bo'ling taqvo mana shu taqvoga yaqinroq mahmud yomon ko'rgan odamni man yomonlashga majbur emasman tushunyapsizlarmi o'zi aytyaptiku man yomon ko'rgan odamni yomon ko'raman deyapti yomon ko'rsang ko'raver o'zi odatda odatda it karvonni yomon ko'radi yomon ko'raver san itlar toifasidansan tamom biz ko'pchilikmiz a itlar to'dasisan ulamolarga tosh otadigan ulamolarni asossiz kitobidan man deydi kitobidan xiyonatini topaman san sakramay tur hali kitob masalasiga o'tmay tur <laughs> san oddiy o'zingga oyat hadis shariatning <laughs> hukmi kelgan paytida aylantirib qochib ketyapsan shariatni hukmi shariat bo'yicha gaplashasanmi desangiz yo'q qochib <laughs> ketyapti qanaqa qilib u adolatni mezoni bo'ladi yuz ellik foiz oydek ravshan deyaptiya voy mashaalloh lahal vala quvvati illabillah man sizga aytyapman hazratni mutlaqo zonaga kiritishmagan kirmaganlar kirish xohlamaganlar ham zonaga kirganlar imomlar rasmiy idoradan diniy idoradan diniy qo'mitadan dini madrasalardan mahatlardan odamlar borgan rasmiy norasmiy odamlarni kirgizmaydi bu o'zbekistonni yoki boshqa davlatni siyosatini ham bilmaydi bilmaydi siyosatni <mah> ham tushunmaydi adolatli bo'linglarqvo taqvoga u yaqinroqdir alloh taolo qilayotgan ishimizni hammasini biladi odamlarni oldida ko'ziga yaxshi ko'rdiman deb hamma gapni gapirib tashlayvermaslik kerak uch kun muhlat berganmiz bir kun e, o'n sakkizinchi chislodan ekan o'zi man o'n to'qqizda borganman bir kun hadya unga kutib turaylik kecha ham e, anaqa qildi konferensiya lekin keltirolmaydi irodar aytyapmanu e, hazratni qadamlari ummatning e, nazoratida bo'lgan ummat u kishiga qarab turardi nima derkinlar har kuni har daqiqa har soniya hazrat qayerda turganligi ma'lum edi telefon qilinardi har doim muhtojlik bor edi ilmiy ma'noda yechilmay qolgan masalalarda har doim hazratni qidirardik hazratni qidirsak topsak so'rardik ya'ni so, aytishardi andijondalar misol uchun o'g'illari doim birga yuradi ismoil ismoil menga mana xat jo'natdi man hatto aytyapmanku bu haligi gobbelsni aytdim yolg'onni yuz marta qaytarsang yolg'onni yuz marta qaytarsang o'zing ham ishonishni boshlaysan bu yolg'onni aytyaptiki yuz ellik foiz isbotlayman числоlarigacha keltirib beraman hazrat kirganlari oydek ravshan deganda o'zim shubhalanib qoldim ey dedim man bilmay qolganmikanman orqamdagi tarixim haligi ko'z oldimdan zg'ir o'tdi keyin <laughs> suhbatdan keyin man ishonchim yuz foiz komil keyin ismoilga telegramda yozdim o'zim yozganimni qo'yib beraymi sizlarga yo qo'yib bermaymi assalomu alaykum va rahmatulloh salomatmisiz beodta qilmadimi charchamay hoji onam hamma ah yaxshimi uydagilar ho'p bir narsa e, so'ramoqchi edimda hazrat rohimaxullohni e, bu o'zbekistondagi zonalarga borib e, mahkumlar bilan gaplash gaplashdi de, degan gapni tarqatyapti anu hizbiylarda o'sha şey, mahkumlarni azoblashlikka hadrat fatvo bergan degan bir iflos gapni tarqatishyapti man bir joyda hadrat umuman mahkumlar bilan gaplashgani zonaga bormaganlar chunki rasmiy e, birorta joyda ishlamaganlar rasmiylik taklif qilishganda ham bormaganlar dedimda de. o'shanga şey, e, buni ilmiy haqiqatini sizdan so'rab qo'yay degandim shu e, masaladagi bormaganliklari aniq a xudo xohlasa ko'ryapsizmi o'zim ishonmay qolyapman endi faraz qiling tasavvur qiling endi mankiu o'zim hazrat bormaganlari aniq bo'lsa kerak deyapman man uni atrofidagi o'tirganlar nima ahvolga tushadi bilaveringda uni atrofida o'tirganlar qanday manipulyatsiyaga tushganini ko'ravering endi ismoil ovozli emas harb bilan yozdi ko'rinarmikan qani xo'sh oq joydagi ismoil qana ko'rsataman endi sizlarga buni o'qidinglarmi vaalaykum assalom alhamdulillah hammamiz yaxshimisiz deyaptilar bormaganlari aniq shubhaga o'rin yo'q deb yozyapti ismoilxon mandan bir kunlikmi katta ismoil yigirma birinchi iyulda tug'ilganman yetmish oltinchi yil hazratni hmm. o'g'illariga ishonamizmi doim <laughs> hazratni yonlarida yurgan hazratning o'g'illariga ishonishimiz kerakmi yoki ukrainada bekinib volib ukrainani e, yuvindisini yeb o'tirgan bechora betavfiq turqin qurg'ur juvoynima bo'gur mahmudga ishonamizmi vo ukalarim mahmudni atrofida undan fatvo so'ramoqchi bo'lib turgan ko'zingizni oching ko'zingizni oching u so'toq o'zi u og'ziga kelgan gapni gapirib yuboryapti u o'sha şey, kimdir man gaplashganda keyin e, kompyuterdan ko'rdim o'tiribdi kompyuterni ekrani ko'rinib qolyapti ba'zida ko'ringanda odamlar kimlardir unga yozib turibdi mana bu savolni bering mana bu savolni bering mana bu savolni bering deb turibdi de. u o'shani savolni berib shariat yo'q boshqasi yo'q yana bitta qiziq anaqani aytay ularning o'zi hizbiylarning aqidasi mu'tazilalikdan kelib chiqqan hizbiylik mu'tazilalikdan kelib chiqqan ohat e, hujjatga yaramaydi degan gapni bular ko'targan ya'ni mu'tazilalar tarixda ohot yaqinni ifoda qilmasligi degan jumla boshqa jumla hujjatga yaramaydi u boshqa jumla ikkalasini o'rtasida ilmiy istilohi bor biz ilmiy istilohlarni e, darsda o'tyapmiz lekin bu e, mutazilalarning aqidasida qadar bilan qazo o'zgarib qolgan bular bular olloh taoloni e, ya'ni qazosini biz amalga oshiramiz degan tushunchaga borib qolgan odamlar qaytaraman yaxshi e'tibor qilingda hizbiylikni tugunini yechib olasiz kimligini hizbiylar aytadiki ollohning qadarini biz ijro qilamiz deydi alloh taolo qazo bo'lishi mumkin asli tagiga surishtirib kelsangiz qazoni qadarni biz yaratamiz deydi bular qadariylar deymizu eskidan qadariylar qadariy o'zi mo'tazilalar ular nima deydi qadaring o'zingni qo'lingda san yaratasan qadarni deydi endi hizbiylarni gapini e'tibor qilingda halifani biz deydi o'rnatamiz deydi hadislarda Ta alloh taolo xalifa bo'ladi deydi shu haqida gaplashdik o'sha suhbatda ba'zilar tushunib tushunmagan bo'lsa mana bu gapdan keyin qaytadan eshiting xilofat to'g'risidagi hadislarda summa takunu al xilofatu kelgan matnni oxirida so'ngra kh hali xilofat bo'ladi boshqa matnda summa al xilofatu ala minhajin nubuva u yerda ham takunu o'zi takunu o'zbekchasiga birma bir tarjima qilinsa bo'ladi degani xalifa bo'ladi degani bu qazoda qadarda bor xohlaysizmi xohlamaysizmi bo'ladi u nima deyapti u takunu degani tiklaydi degani tarjima qilyapti so'ngra xilofot tiklaymiz deyapti hadisda unaqa emas tiklaymiz degan gap yo'q bo'ladi ha oldingilar qanaqa qilib bo'lgan ular ham bo'ladi deb kelganku uni tiklashganku deyapti ha tiklashgan lekin olloh tiklagan uni olloh bo'ldirgan uni biz kasbimizga javob berganmiz biz o'zimizni kasbimizga javob beramiz ahli sunnaning aqidasi shuning uchun birodarlar moturidiy aqidasi o'rganishimiz shart bo'ladi mo'tazila ro'baraoyimizda paydo bo'lgandan keyin bularni biz moturidiy aqidasini yaxshi bilganimiz uchun asl basharasini ochaolaymiz qolganlar uh, ikkilanaveradi ha hadisda takunun kelgan bo'lsa ham lekin uni biz o'rnatishimiz kerak deydi shuning uchun siyosiy qurbonga aylanib yotaveradi qanaqa qilib qadarn san o'rnatasan mahmud qanaqa qilib san o'rnatasan olloh qadarni joriy qiladi natija qadar ollohdan bizdan nima vazifa qilinadi biz halol o'zimizning doirimizdagi mukallaf bo'lgan ishimizni qilamiz natijani allohga topshiramiz xilofat olloh qiladi degansiz deyapti manga ha olloh joriy qiladi uni siz aytgansiz dedi Ma man aytmaganman buni qur'onda alloh taolo aytgan qayeda dedi raad surasidegan birinchi yug'oyir kalimasi mozi muzoriymi desam ha muzoriy foili kim olloh kim qilarkan dedim ollohmi mana shu oyatdan aytyapman olloh taolo butun jamoatni islohni olloh qiladi natija u biz qilishimiz kerak bo'lgan narsa o'zimizga tegishli bo'lgan narsa mahmud jamiyatni hammasini bitta qilaman deb o'zi esdan chiqib ketgan o'zi kitobga qarab uni qur'onni o'qiy olmasligini oldin ham aytgan edimda de. masalan yoddan o'qiyotgan paytingizda adashib ketishlik tabiiy bor u narsa fazilat bo'lmasada bu insonni ojizligi lekin kitobga qarab turib xato o'qiyapti atiulloha bugun bugun anaqada shundoq yoqsam ikki soat e, bir soat yigirma ikki minutdami ekranga qur'onni oyatini qo'yib qo'yibdida o'qib tarjima qilib beryapti so'ragan bolalarga o'zini bolalariga tarjima qilib beryapti o'sha bolalardan manga ham savol keldi keyin aynan o'shandan emasu shunaqa o'sha eshitganlardan savol keldi menga u ham o'n to'qqiz yosh ekan bu manga bergan ham o'n to'qqiz yoshli bolalar unga o'qib beryapti amanu atiulloha va atiu rasul va ulil amri minkum nima deb o'qiyapti yanu amanu atiulloha va atiu rasulihi deyapti ikki marta o'qiyapti birinchisida ati u rasul deyapti ali iflom yo'q ikkinchisida ati u rasulihi deyapti eshitingda shuni o'sha joyni o'zini eshitingda qidirsangiz ekranda oyatni ochib qo'yib o'qigan joyi bor tafsir aytayotganda ati u rasulihi deyapti kitobga qarab shundan din olasizlarmi shu sizlarni ya'ni diniylarni komil bo'lishi uchun ta'lim beradimi shu alloh o'zi e, adolatda turishimizni nasib ne? qilsin husanboy Kara, e, karashev degan birodarimiz aytyaptilar bitta mis, misol o'qib beray ko'p bunaqa misolda bu hozir e, bo'lgan kunlardagi misollardan bittasi assalomu alaykum ustoz alloh ilmingizni bundanda ziyoda qilsin mahmud kazzob bilan bo'lgan ikkinchi bahsingizni uning kanalida ko'rdim vallohi qaysar eshakka ham buncha jig'ibiyron bo'lmasam kerak edi shunchalar asabimni o'ynatdiki uning nayranglari shu maymunga ilgarilari muxlis bo'lganimga o'zimdan xafa bo'lib ketdim alloh hammalarimizni ahli sunna va jamoa e'tiqodi sobit qilsin amin debdilar ya'ni ba'zilar aytyaptiki shu kerakmidi boshqa mana birodarlarimizdan qancha qanchalari haqni o'rganib tushunyapti endi u jig'ibiron bo'lgandan uni eshak deyapti maymun deyapti bu endi man ham ba'zida bunga o'xshagan gaplarni gapiryapman chiroyli gap gapemasdir inson tabiati mayli o'ziga yarasha buni man oqlamayman yoqlab gapirmayman lekin o'sha hizbit tahrirdan qutulish katta sharaf birodarlar ya'ni katta yutuq bitta odam qaytsa juda katta yutuq ahmad ibn hambal aytadilarki kofirni <kâfırını> dinga qaytarishlik savobi ahli bid'atni ahli sunnatga qaytarish savobidan katta emas ya'ni bu ham shunaqa katta savoblardan bashor ibn burtni hodisasini aytib berganman o'sha birinchi shunga yozgan edim o'zi ya'ni o'sha tarjimada shuni qo'ygan edim bashor ibn burt hilol ibn atiya degan o'rtog'i bo'lgan bashor ibn burt hilol ibn atiya hilol ibn atiyga eshak o'g'risi bo'lgan eshak o'g'irlab yurarkan yoshligida ya'ni o'zini o'ziniklada ya'ni tavba qilib rofiza bo'lboldi keyin bashshor ibn burd ko'rib ko'rishib qolganda aytibdiki sen haqingda shunaqa gap eshitdim eshak o'g'riligini tashlabsan ha ha tashladim endi rofiza bo'lopsan ha shunaqa shiya bo'lib oldim shu yo'lni tanladim deganda aytgan ekanki seni yaxshi taniyman bitta nasihat qilsam sanga olasanmi deydi desa hilol ibn atiya olaman deydi nima gap desa san deydi yaxshisi o'sha eshak o'g'riligingga qayt sanga deydi o'sha eshak o'g'riligingni zarari hozirgi rofizalik zararidan yengilroq o'shanga qayt deydi o'zi ikkalasi ham razil ishda lekin bu xatarli bu hizbit tahrir hizbu tahrir bu eshak o'g'risidan og'ir ish bu ha yulduzga ham shuni aytgandik u o'zini o'ngladi yulduz o'zini o'nglagandan keyin yulduzni atrofida qancha odamlar hozir e, ibodatli besh vaqt namozini o'qib halol harom masalasida jiddiy o'zgarishlar bo'lib yaxshi tomonga o'zgargandan keyin bu hizbiylarga yomon alam qildi alam qilib u anaqadan ham e, bizdan ham uzr so'rasin dedi man aytdim ma, uzr so'rayman mahmud ham tashlasin hizbiyligini hozir uch kundan keyin tashlasa endi uzrsiz qolib ketadi bechora ya'ni bir natijaga erishdik alhamdulillah bir natijaga erishdik alhamdulillah maqsad o'zi biz natija bizdan emas edi biz bir qadam tashlasak alloh taolo natijani beryapti alhamdulillah hizbiylik shunaqa og'ir bu odam hizb o'sha hizbiyga muxlis bo'lib yurgan mana bu hodisa undan qaytganlardan yuzdan biri bu bitta odam qaytgan bo'lsa ham olti soatlik o'sha javrab tomoqlarim og'rib o'sha kuni uxlamadim ertalab bomdoddan keyin ham uyqum kelgani yo'q shuncha gap isrof ketdmi deb tushkunlikka tushishga hojati yo'q ya'ni bitta odam mana yozyapti husanboy karashev degan birodarimiz telegramdan yozyaptilar alhamdulillah alloh subhanava taolo barchalarimizni o'zimizni ham farzand zurriyotlarimizni ham solih solihalardan bo'lishlarimizni nasib qilsin o'tgan ajdodlarimizni haq subhanahu va taolo rahmatiga olgan bo'lsin bugungi suhbatimiz ham shu joyda yakunlaymiz haq subhanahu va taolo barchalarimizni o'ziga ixlos bilan ibodat qiladigan bandalardan qilsin ahli ilmlarni hurmat qiladigan ular uchun har doim hech bo'lmaganda muhabbat qiladigan haqlariga duo qiladigan qo'limizdan kelsa ularga himoya qiladigan ularni yo'llari uchun qo'limizdan kelgan xizmatni qiladigan zotlardan bo'lishimizni nasib qilsin payg'ambar alayhissalotu vassalomdan hadis Bar, bol, bor yo olim bo'l yoki ilm oluvchi bo'l yoki shu yo'llar shu yo'lda bo'lgin yoki hech yo'q bularga muhib bo'lgin bularni yaxshi ko'rgin takta deganlar <laughs> beshinchisi bo'lma halok bo'lasan beshinchisi kim ahli ilmlarni yomon ko'rasan na olim emas na ilmi yo'q na bir ilm olmaydi demakiiyalar demak demak deb yuraveradi na bularning yo'lida shularga bir ko'mak beradigan yordamchi emas va na bularga muhabbat qiladigan toifadan emas yordamim ham tegmayaptiyu zararim ham tegmayaptiyu lekin duo qilaman bularni haqqiga bu to'rtinchi toifa bu ham najot topadi beshinchi bo'lma to'rttalardan beshinchisi nima bo'ladi ularni yomon ko'radi nima qilasan halok bo'lasan nimaga desa alloh taolo ilmni ham hammaga beravermaydi mana urinib ko'ring sizga manga ko'rsatib ko'rsataman mana mana şey, shu olimlarga man ko'rsatib qo'yaman man olimlarni o'zim yomon ko'raman o'g'limni olim qilaman ko'rsataman deb harakat qiling harakat qiling shu gapimni esingizga olib qo'ying olimlarni yomon ko'rsangiz farzandingiz olim bo'lishligi juda qiyin masala o'qimay turaveradi hech narsani o'qisa ham hech narsa tushunmay turaveradi chunki ilm olloh beradigan heba alloh taolo qur'onda aytadiki audu bilayhi na shaytoni -kitab, roji so'ngra kitobni meros qoldirdik deyapti olloh taolo kimgaala bandalarimizdan o'zimiz tanlaganlarimizga deyapti olloh bu joyda payg'ambarlarni aytyapti lekin kitobdan murod ilm bo'lgandan keyin bu meros payg'ambarlarning merosimi olloh tanlaydi buni ilm hammaga ham tarqatib yuborsa o'zidan e, o'zi paydo bo'lib qoladigan narsa emas shuning uchun ilmni yomon ko'rayotgan odamlar ilmga erisha olmaydi ilmdan manfaat ola olmaydi shuning uchun bizni hech yo'q shu ilmga muhabbat qiladiganlardan bo'lishimizni nasib qilsin ashhadu ilaha illa antu ونتوب اليك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته